uyda g'azablansa, ovozini jim qilgan qo'shni eshitadi deysiz. Unga g'azabni ota-onasi o'rgatdi. Ota-onasi mehrni ham o'rgatadi g'azabni. Savolsin. G'azabni o'rgatmasa bo'ladimi? Qanaqa qilib siz o'shanga loqayt bo'ladingiz? Ya'ni o'sha paytda bir marta agressiyangiz keladi, bir marta nafratingiz qo'yiladi. Mendan xursand bo'lsa bo'ldi degan narsani bu pasif agressiya. Ota aytdi, "Sen kim olsan?" dedi. Bola yozib qo'ydi. "Men yomonman ekan." Lekin ichida yomon bo'lishni xohlamaydi. İçide yomon bo'lishni xohlamaydi. Lekin mana shu yerda otaga nisbatan yoki uni kaltaklagan qo'shniga nisbatan yoki o'rtog'iga nisbatan oyoqsiga nima yozib qo'ydi? Biror narsa o'g'irlaydi. Televizor ko'rib turgan joyingizda borib o'chirib qo'yadi. Ovqatni to'kib qo'yadi. Bilmasdan go'yoki bog'chasidan birovni qo'g'irchog'ini o'g'irlab kelib qo'yadi. Alo, boshladikmi? Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlarim. Assalomu alaykum. Bugungi leksiyamiz bola g'azabini qanday qilib to'xtatish haqida. 9:00 da boshlashimiz kerak, ya'ni 2 minut vaqtimiz bor. Ungacha o'zim haqimda va bugungi loyihamiz haqida aytib beraman. Psixolog, psixoterapevt Zebinz Ahmedovaman. Avvalo vrachman, shifokorman. 30dan ortiq kitoblar muallifiman va mana shu og'irroq mavzu, ya'ni bola g'azabini qanaqa qilib to'xtatish degan mavzuda bugun bir ma'ruza qilib bermoqchiman. Bu qayerdan kelib chiqadi, nimalarga bog'liq degan savollarga javob beramiz. Naval, assalomu alaykum. Firuza, Lazbek Turdaliyev, assalomu alaykum. G'ulom, Gulnora, men tanimaydigan psixologlar yoki ota-onalarni ham ko'rayapman. Bugungi ma'ruzamiz bola g'azabi haqida. Anisaxon, assalomu alaykum. Meni ma'ruzamni yozib olishlaringiz mumkin. Boshqa joylarda foydalanishlaring mumkin. Video tasvirda hozir mana zapis qilishlaring mumkin. YouTube'ga baribir biz qo'yishimiz kerak, YouTube'ga qo'yiladi. Shuning uchun nima deydi? Odamlarga ko'proq foydali bo'lishi uchun men ruxsat beraman. Shu yozib olib yoki tarqatib yoki shu haqida bir suhbat oborib mana shu g'azab mavzusi haqida zemizopamdo dedilar, mamdo fikrlarini aytdilar, mamdo yo'l ko'rsatdilar deyishga men roziman. Shuning uchun yozib olishlaring mumkin. Xo'p, chatda yana savollar kelyapti. Xo'p. Admin chatga yozing, demak men boshlasam bo'ladi, to'g'rimi? Faqat juda ajoyib, hech kim o'zini ko'rsatmas ekan menga o'sha tarafi qanday deb g'alati bo'lib turibdi. Bitta men ko'rinyapman, boshqalarga hech kim yuzini ham ko'rsatgisi kelmaydi. Kelinglar bir tanishib, videoni ochib, men sizlarning kimliklaringizni ko'rib olay. Sevinch. Labe ustoz, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yuzing ko'rinmayapti. Yuzing ko'rinmayapti. Ne o'tqizsiz ko'rinsa kerak ustoz menimcha. Ha, o'tqizsam ko'rinadi, qani. Menga bu tarafga ne o'tqizing? Yo'q, kam odamlar ko'ryapman. Kam. Ayzaxon, Ayzaxon ko'ryapman sizni. Sevinch, endi ko'rdim seni. Gulnora opa, ko'rdim Gulnora opa sizni.
keyin. Ko'rdim, Yulduz, Shahzod, Zarina xon mana ko'rdim. Nava, assalomu alaykum. Zulfiya Pashottalar, assalomu alaykum. Shahzod Abdullayev, assalomu alaykum. Mana bor ekansizlar. Xudoga shukr. Voy. Hech qaysilaringni ko'rmasdan qanaqa qilib desa o'qiyman. Ha. Gulchiroy mana borlar. Gulnora. O'zlaringni chiqarib ozgina gapirib yuborsalaring ham mayli. Xo'p. Aha. Iroda xon Siyarova, Ozima xon. Xo'p. Kim bor yana? Shahnoza Kenjayeva, assalomu alaykum. Sarvinoz, assalomu alaykum. Firuza. Firuza, assalomu alaykum. Azam Zohidovlar oilasi mana, assalomu alaykum. Xo'p, boshladik. Bismillahir rohmanir rohim. Men asosiy gapni ya'ni ekranda aytaman. Sizlar bilan nima menga xalaqit berib nima qilmasalaring bo'ldi. Faqatgina meni eshitayotganlaringni bilsam, keyin savollaring bo'lsa, chatga yozsalaring bo'ldi. Qolganini men o'zim sizga tushuntirib aytib beraman. Qaranglar, mana g'azab nima degan? Bilasizlar, g'azablangan odamni shuni ko'rganda odam qo'rqib ketadi. Bola g'azablansa bormi? Mashinada g'azablansa, mashina eshigini yopib qo'yasizlar. Ko'chada g'azablansa, na urishingizni bilasiz, na ko'tarib olishingizni bilasiz. O'zini otib buradi. Uyda g'azablansa, ovozini jim qilgan qo'shni eshitadi deysizlar. Bog'chada g'azablansa, o'zini orqasidan otib, yugurib, bolalarni o'rtoqlari bilan munosabatida haligi o'zini qo'yerga joy topolmagan, aqli ketib, tushib ketgan holat g'azab deydi. Endi savol. Chaqaloq g'azablanishni bilarmidi? Yo'q, chaqaloq g'azablanishni bilmasdi. Unga g'azabni kim o'rgatdi? Unga g'azabni men borib o'rgatganim yo'q. Unga g'azabni ota-onasi o'rgatdi. Ota-onasi mehrda ham o'rgatadi, g'azabda ham. Savol sizlarga. G'azabni o'rgatmasa bo'ladimi? Ya'ni bu dunyoda g'azabi yo'q inson bormi? Yo'q. Yo'q. G'azabi yo'q dunyoda inson yo'q. G'azabidan bir marta bo'lsa ham foydalanmagan inson bu dunyoda yo'q. Endi bolalar uchun nimaga kerak g'azab? G'azab o'zi bu insonni himoya qilish reaksiyasi hisoblanadi. O'zini himoya qilayotganini eng maksimal nuqtasi bu g'azabdir. Buni psixologlar tilida biz agressiya deb ataymiz va ikki xil agressiya bor, passiv agressiya bor, aktiv agressiya bor. Agressiya degani sening ustingdan, vaziyatni ustidan hukmronlik qilaman degani. Tushundirdimmi? Ya'ni sizning ustingizda vaziyatni ustida hukmron bo'lishini, yengib chiqishini xohlash istagini ota agressiya deydi. Endi vrach sifatida bitta vrachlarimiz ham meni eshityapti, agressor gormonlar va hokazo degan sohalarga kirmaymiz. Bitta biz hurmatli ota-onalar va psixologiyadan uzoqroq odamlar ham bor, shuning uchun yengil tushuntirib aytib ketishga harakat qilaman. Agressiya demak har bir insonda bor ekan, u uni himoya qilish uchun kerak. O'zini himoya qilish uchun. Aytaylik, agressiyangiz yo'q deylik-a, ya'ni g'azabingiz yo'q, nafratingiz yo'q. Qanaqa qilib sizga noloyiq bo'lgan, keraksiz bo'lgan narsadan yo'q menga bu kerak deysiz, ayting agressiyangiz bo'lmasa. Mana
aytaylik dasturxon ustida bir gashok turibdi, bolalarni gashok turib. Qanaqa qilib siz o'shanga loqayt bo'la olasiz? Ya'ni o'sha paytda bir marta agressiyangiz keladi, bir marta nafratingiz qo'ziydi. Hukmronlikni ham talab qilasiz. Nima bu yerda turibdi deb hukmronlikni talab qilasiz. Endi bolalarda ham o'sha agressiya, passiv agressiya bor, aktiv agressiya bor. Passiv agressiya nima degan? Passivlik degani men qarshilik ko'rsatmayman degan. Aktivlik degani men qarshilik ko'rsataman degan. Ya'ni agressiya ikki xil bo'lar ekan. Passiv agressiya, ya'ni ichiga yutilgan agressiya, ichiga yutilgan g'azab, ichiga yutilgan nafrat, ichiga yutilgan xafa bo'lish, ichiga yutilgan o'zini himoya qila olmaslik. Va aktiv agressiya bor ekan. U tashqariga chiqadi. Passiv agressiyada inson o'zini o'zi yeydi. Ichiga yutadi agressiya. Ya'ni bor, xohlamaydi uni urushlarini, xohlamaydi uni ustidan kurishlarini, xohlamaydi bola uni unga ta'sir o'tkazishlarini. Lekin bunga kuch yetmaydi. Kuch yetmagan paytda u passiv agressiya, ya'ni qarshi ko'rsatmaydigan holatga keladi. O'ziga qarshilik ko'rsatadi. Ya'ni men yomonman. Men hozir mana shu joyda aybdorman. Men mana shu joyda yengilib berishim kerak degan narsani passiv agressiya. Passiv o'ziga nisbatan harakatsiz bo'lish. Ya'ni passiv xulq-atvor insonni o'ziga qarshi borishi. Men o'zimni hamma narsadan mahrum qilishlarini va o'zimni o'zim hamma narsadan mahrum qilishga roziman. Mendan xursand bo'lsa bo'ldi degan narsani bu passiv agressiya. Men o'zimdan voz kechishga tayyorman degan passivlik. Ular tanqiddan, uyalishdan, zo'ravonlikdan, uyaltirishdan, xo'rlashdan qo'rqib menga nima qilishsa ham men jim turaman. Ya'ni men o'zimni o'shanga qo'yib beraman degan passiv agressiyaga boradi. Endi passiv agressiya bor joyda aktiv agressiya bor. Ya'ni ota-ona bolani xo'rlaydiki, bola unga qarshi tura olmaydi. Uradi, kaltaklaydi, ta'zik o'tkazadi. Nohaq bolaga adolatsizlik qiladi, bolani tushunishni xohlamaydi, a bolani esa kuchaytiradi. Lekin ong ostiga mana qaraylik. Ko'ryapsizlarmi? Ko'ryapsizlarmi? Mana ong osti, men chiziq chizdimmi? Ong osti, chiziq chizdim. Mana shu yerga qaraylik, yozadi. Yozadi. Mana yumaloq qilib qo'ydim, ko'rdinglarmi? Yozdi bola, nima deb yozdi? Ota aytdi, sen yomonsan dedi. Bola yozib qo'ydi. Men yomonman ekan dedi. Lekin ichida yomon bo'lishni xohlamaydi. Ichida yomon bo'lishni xohlamaydi. Lekin mana shu yerda otaga nisbatan yoki uni kaltaklagan qo'shniga nisbatan yoki o'rtog'iga nisbatan oyasiga nima yozib qo'ydi? Men u odam uchun yomonman degan narsa yozib qo'ydi. Men dedi bola. U odam uchun yomonman yozib qo'ydi. Lekin yomon bo'lishni xohlamaydi. Yomon bo'lishni xohlamaydi, yozib qo'ydi. Lekin yomon bo'lishni xohlamaydi. Va ana shu otaga nisbatan yoki uni kaltaklagan, xo'rlagan, qiynagan, azoblagan insonga nisbatan kuch yetmagandan keyin passiv agressiya ko'tdi. Passiv agressiya menga yomonlik qilsalaring ham, meni ursalaring ham, meni kaltaklasalaring ham sizlarga qanaq qilib yoqsam ekan degan narsa. Endi aktiv agressor esa, ya'ni uradigan, so'kadigan, tushunishga harakat qilmaydigan inson uni pastga uradi. Bolasini pastga uradi. Ta'zik o'tkazadi, kaltaklaydi, ustidan kuladi, laqab qo'yadi. Tanasiga zo'ravonlik qiladi. Urib tashlaydi. Nima deydi?
xo'rlaydi qisqasi. Passiv agressiyali odam tanasini jazolashga, psixologik jazo, travma olishga o'zini qo'yib beradi. Iloji yo'q boshqa. Men bolani boshqa iloji yo'q. Ya'ni bola advokati yo'q. Melisaga bora olmaydi. Qulchasi kichkina. Sizni qo'lingiz qotdi. Bolaning qulchasi kichkina. Sizga sizni o'qitasha olmaydi. Hatto bir xil bolalar hali kichkina qulchasi bilan sakrab urishga harakat qiladi. Keyin nima qiladi bola? Bola sizga yaxshi ko'rinishi uchun o'zini passiv agressiyaga, ya'ni xo'rlanishga, ichiga yutishga rozi bo'lib beradi. Men yomonman deydi. Men yomonman. Shunga qo'ysam bo'ldimi deydi. Men yomonman deydi. Endi qaranglar, bolani yomonlikka tayyorladinglar. Bola men yomonman, men yomonman, men yomonman dedi. Endi sizga yomonligini isbotlab berish kerakmi? Keyin nima ish qilishni boshlaydi? Yomonlik qilish boshlaydi. Sizga, ya'ni unga ta'zik o'tkazgan odamga yomonligini isbotlash boshlaydi. Biron narsa o'g'irlaydi. Televizor ko'rib turgan joyingizda borib o'chirib qo'yadi. Ovqatni to'kib qo'yadi. Bilmasdan go'yoki bog'chasidan birovni qo'g'irchog'ini o'g'irlab kelib qo'yadi. Go'yoki bilmasdan adashib qoladi. Go'yoki bilmasdan bir narsasini yo'qotib keladi. Go'yoki bilmasdan shunaqa ishlar qiladiki, agressorni, katta agressor. Katta qo'l egasini, ota, aka, opa, ustoz, agressor, ya'ni bolani qiynayotgan odammiga o'zining yomonligini isbotlaydi. Tushundinglar? Menga chatdan yozib tursalaring bo'ladi. Menga savol berishibdi. Bola dastlab bolada g'azab bo'lmaydi deb aytib o'tdi. Savolim shundan iboratki, bolada qachon va qanday qilib g'azab yuzaga keladi? Birinchi g'azab degan narsani yuzaga keltiradigan odamni otdi uni. Uni urgan odam. Nima chaqaloq g'azab? Nima chaqaloq faqat chinqirib yig'laydi, ya'ni uxlab qoladi. Yig'laydi, uxlab qoladi. G'azabni kim o'rgatdi? Zemin Sahmetov bor o'rgatib keladi. Qo'shingiz kelib o'rgatib keladi. Siz o'rgatasiz. O'rgatmasa bo'ladimi? Yo'q, o'rgatmasa bo'lmaydi. Kimlardir kulishyapti, mayli kulib-kulib leksiya o'tamiz. Ya'niki, bola baribir g'azabni o'rganadi. Lekin u g'azabni instrumentiga aylanishi kerak emas. Ya'ni bir xil ota-onalar aytadiki, meni o'smir o'g'lim uydan qochib ketdi. Meni bolam o'g'irlik qilyapti. Meni bolam, hozir men Telegramda o'chirib qo'yib, juda ko'p anaqa kelyapti-da. Hozir. Juda ko'p nima? Juda ko'p nima bo'lyapti-da deydi. Bolamizga deydi, yaxshilik qilsak ham yomonlik qilyapti bizga. Qanish yomonlik qildi. Ha uni ong osti, anu narsalardi. Ani siz yozib qo'ygan narsalardi. Nima qilsam, operatsiya qilib tashlasam? Operatsiya qilib tashlay olmaydi-ku ong ostiga yozib qo'ygan narsalardi. Feruza, nima kulasan? To'g'rimi? Ya'ni ong ostiga yozildi. Ha endi ulardan o'lch olish kerak-ku? Nima endi men suvuraverasiz, yashaveradimi? Ya'ni bola endi kuchi yetmaydi. Endi sizdan sizga o'zining yomonligini isbotlash kerak. Yomon dedingiz-ku. Endi qanaqa qilib isbotlaysiz sizga yomonlikni? O'g'irlik qiladi. Atalab ertalab uxla uyg'onmaydi. Har kuni baqirasiz. U
endami bezirib turaradi. Har kuni uxlab qoladi. Har kuni o'qituvchidan gap eshitib keladi. Zo'r o'qiydi, lekin ikki olib keladi. Keyin o'rtoqlari bilan urush o'ynab, ular keyin yomon, bolangiz yomon deydi. Mana shu passiv agressiya. Passiv agressiya. Ya'ni nimalar psixologlar aytadi, zemisapa, bolasi o'g'irlik qilyapti ekan, menga konsultatsiyaga olib keldi. Nima qilay? Endi ular davolamaydi. Bolaga yaxshilik qilsa ham, bola shunaqa ish qilaveradi, yomonlik qilsa ham qilaveradi, endi kaltaga o'tmay qoladi. Ya'ni bolaga voy mamma chiroyli bolani sarinozda o'g'liymi sani malandir. Ya'ni bolaga endi kaltaga ham o'tmay qoladi. Sababi bola o'sha qariyalar aytadi-ku, nima deydi? Et qotadi, bet qotadi deydi-ku. Uni eti ham qotdi, beti ham qotdi. Endi bolaga men yaxshi gapirsa ham shu ahvol, bolaga sovg'a bersa ham shu ahvol, bolaga yalinsa ham shu ahvol, kechirim so'rasa ham shu ahvol. Bolada passiv agressiyani mana tushuntirdim-a? Masalan, passiv agressiya yumshoq agressiya dedim. Boshqalarni boshqalarga o'zini xo'rlangan, qiynalgan, bechora holatda ko'rsatgan o'qituvchisiga, o'qituvchi, mana uyimizda svet bo'lmadi, dadam ish buyurdi, onam nima deydi, eshikni qulab qo'yibdi, sumkamni ola olmadim, darsligimni ola olmadim, eplay olmayman deb o'zini boshqalarga ko'rsatdi. Eplay olmaydigan qilib ko'rsatdi. O'zi passiv agressiyada shunaqa bir maqol borki, eplay olmaymanlarning eplay olishi bu agressiya. Ichki yutilgan agressiya. Ular qog'ni yub yurishadi. Uncha-munchaga kulavermaydi. O'zidan ayb qidiradi, o'zini ayblaydi. Zo'ravonlik qilayotgan paytda uni kaltaklash yoki gap bilan kaltaklash, so'z bilan kaltaklash, tajiq bilan kaltaklash, yakkalab qo'yish, psixologik jarohatlar yetkazgan paytda oshongina meyum. Passiv agressiya sizda bolangizda bormi, yo'qmi, shuni aniqlash qoidalariga men 3 xil sifat beraman. Birinchisi, passiv agressiyali odamlar aqlsiz ish qiladi. Bolangizga qarab, bu aqlimi ahmoqmi tushuna olmay qolasiz. Mana boladan nimani kutsangiz, o'shani teskarisi qiladi. Xuddi o'ylamay ish qiladi. Ataylab qilgandek bo'ladi. Bilib turib teskarisini qiladi. Bilib turib go'yo uyni kaltini olib ketib qoladi. Bilib turib go'yo uyni kaltini yo'qotib qo'yadi. Bilib turib go'yo telefonni suvga tushirib yuboradi. Bu o'sha passiv agressorni o'ylamay qilgan ishlar. Mana shu bolada passiv agressiya borligini bilishni bir yo'li xuddi bola atalab qilayotgandek bo'lasiz. Mana shu passiv agressiya atalab qilmayapti. Uni oyog'ini shunaqa jarohatlab tashlagansizki, u o'zini yomon ko'rsatishga o'rganib qolgan. Passiv agressiyaning maqsadi, ya'ni uni ota-onasi, ustozi, o'rtoqlari xafa bo'ladigan ish qiladi. Ular qo'rqitib qo'yadi, ular quyushqondan chiqishi kerak. Nimani uyda tepasiga, tom tepasiga chiqib ketib qoladi. Yo'qolib qoladi. Ya'ni o'sha unga aktiv agressiya qilgan insonlarni bir jazolab qo'yadi. Bilmaydi o'zi. Ongosti biladi. Shunaqa qilish kerak ularga. Ularga shunaqa qilib
o'zingni ahmoq ekanligingni ko'rsatib qo'yishing kerak. Sen ahmoq dedi, yozildi ahmoq. Ahmoq bo'ldi. İkincisi, mana shu unga yaqin bo'lgan insonlardi. Ota-onasini, unga jon kuydiradigan odamni g'azabini qo'zg'atadigan ish qiladi. Bu bolalardan har doim qo'rqib yashashadi. Bir narsani boshlab qo'yadigan bolalar mashhurlar bo'ladi. Jim yuradigan bolalar bo'ladi. Jim yurib bir taniga mana shunaqa ish qilib qo'yadiki, ota-onasi ham, maktabdagilar ham qo'rqib ketishadi. Uchinchisi, ong ostida bunday bolalar hukmdorlik qilayotganlarida, mana ong osti, bolalarni ong ostini tushuntirib berdim. Mana ong ostidagi mana shu unga ta'sir o'tkazilgan jarohatlar endi yara sifatida ochilganida o'zini o'zidan katta kuchlilarga o'zini ojizligini ko'rsatib qo'yadi. Shunaqa yomon ishlar qiladiki, u kuchlilar bunga yalina. Shu ishni qilmagin deb. Yolg'on gapirish, zakovati yetadigan ishni ham qila olmayman deb 10 marta qila olmasligini aytish. Shu orqali hukmronlikka erishishadi. Ba'zan o'smirlik yoshida tamaki chekish, o'g'irlik qilish ham passiv agressiya, ya'ni katta agressorni jazolab qo'yish uchun qilinadigan ishlar edi. Endi mana shu joygacha gapirib bergan leksiyamdan bildinglarki, asl sabablari tanasi ta'ziq zo'ravonlikka uchragani ota-onasi bolani oldida, bolani ko'z o'ngida, bolani fikrlashini asosida u yomon odam deydi ota-onasi. Qanday yaxshi? Urursa, tushunmasa, qo'ldan kelmagan narsani talab qilsa, birovlarga solishtirib, "Anu sendan yaxshisan" deb dillasan deursa, shundan keyin bola nima qilayotganda ham ana shu "Sen yomonsan" degan ota-ona yoki ustoz yoki aka yoki kim bo'lishdan qat'i nazar ko'zini o'ngidan ketmaydi. Passiv agressiyaning maqsadi qachondir bolaga berilgan jarohatni yengish. Faqat boshqa yo'l bilan. Bunga jarohat berildi. Endi shu jarohatni yengish. O'sha jarohatni üstünü marham bermoqchi bola. Qanaq qilib? Endi u boshqalarga xafa qilish kerak. Boshqalarga ruhiy zarar berish, boshqalarni qiynalishini paydo qilish kerak. Boyaga aytganimdek, bunday bolalarni qo'rqitib qo'yishni xohlashadi, militsiyaga borib qo'yishni xohlashadi, bir necha marta boshqalarni oldida izza qilishadi. Sen qila olmaysan, anular qila oladi, o'rtog'ing yaxshiroq deyishadi. Bu passiv agressiyasi bor bolani battar qiynaydi. Uyaltirish, qo'rqitish, jazolash bularga ta'sir qilmaydi. Uyalmaydigan bo'lib qolgan. Qo'rqmaydigan bo'lgan, o'sha qo'rqitib bo'lingan. Jazo bo'lgan o'sha medasi ham, tanasi ham, ruhiyati ham qochib ketgan bo'lar. Bunday odamlar keyinchalik katta bo'lganida hali ko'chada mashina haydayotganda mashinalar bilan urushib yuradigan odamlarni ko'rganmisiz? Mashina haydayotganda boshqalar bilan urushib yuradi. Ha, ko'zingga qaramaysanmi, nemdaqa yurding, nemandaqa yurding deb gaplashib qo'rqib nima qilib yuradiganlar bor-ku. Ashla passiv agressiya. Foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Mashina ketyapti, o'z yo'liga ketyapti, ichib olgandir, chekib olgandir. Yo'q, bu agressiyasini ko'rsatadi. Avtobus kelmayapti, agressiya ko'rsatadi.
probkada qolib ketdi, agressiya ko'rsatadi, o'rtog'i kechib qoldi, sen nima ishing bor, o'rtog'ing kechib qolsa, yo'q, unga ham agressiya ko'rsatadi. Ya'ni bu passiv agressiya bilan katta bo'lgan insonni kelajakdagi holati nolish, boshqalarni uyaltirish, o'zi uyalmaslik, o'zi uyalmay. Boshqalarni qo'rqitib qo'yish va boshqalarni jazolash bo'ladi. Men biroz charchadim, hozir nima savollarni o'qib ko'raman. Nima qilish kerak yechimi, Anisaxon? Endi kechirasiz, Anisaxon. Dars endi boshlandi. G'azab darsi endi boshlandi. Endi biz hali yechimga kelamiz. Balkim yechimni o'zlariga berarmiz. Hop, Malikaxon, oddiy narsalarga ham qiyin narsalarga qanday o'zimizni xotirjam tutsak bo'ladi? Biz Mars sayyorasida edik, siz shuda Oy sayyorasidan gapiribsiz. Chunki bu yerda boshqa mavzu va boshqa mavzuga kirib keta olmaymiz. Qanday o'zimizni xotirjam tutish bu sal boshqacharoq mavzu. Keyingi mavzuda balkim Malikaxonda savoli qo'yiladigan bo'lsa, javob beraman. Xo'p. Feruza, zo'r ketyapti, rahmat. 5-6 minutdan keyin o'chamiz ekan. Yo'q, o'chmaymiz. Oldingi safar 1 soat ham 2 soat ham dars qilganmiz, o'chmagan. Xo'p. Assalomu alaykum, mening farzandim 4 yosh, juda injiq, juda aktiv. O'g'lim tarbiyasida nimalarga ahamiyat berishim kerak? Endi bugungi darsimizning mavzui kaltak bo'ldi-ku endi. Kaltaklamaslik uchun nima qilish kerak degan narsa bo'ldi-ku. Mana qaranglar, men sizlarga bitta narsa chizib ko'rsataman. Mana menda tarbiya bor. Mana men bitta, mana odam. Ko'rindim. Ko'rindim. Endi buni tagida yana mamdi odamlar bo'ladi, mana. Mana shu totalitar rejim. Ya'ni sen mening aytganimni kimdan qilasan? Sen mening mulkimsan. Sen mening aytganimni, sen mani istaklarimni bajaruvchisan degan rejim. Mana shu bunda ota-ona, mana ota-ona bolani o'zidan chiqarib yubormaydi, mana. Bolani nima qildi? Qamab qo'ydi. O'zini ichiga qamab qo'ydi. Tushundingizmi? O'zini ichiga bolani qamab oldi. Sen yo'qsan, men bormi? Sen meni aytganimnikini, meni fikrlaganimnikini, meni his qilganimnikini his qilasan, xolos. Separatsiya yo'q. Bizam psixologlar biladi separatsiya nimaligini. Ya'ni bolani tashqi dunyoga manday chiqarib, tashqi dunyoga chiqarib, o'z mustaqil fikriga ko'rinyaptim. Ega bo'lishga ruxsat yo'q. Sadistik tarbiya. Endi buni tushundinglar, ya'ni sadizm bo'ldi bu yerda. Ya'ni mana bu inson, katta inson aytdi, "Men kattaman, senlar hech kimman, meni mulkimsan." Endi ikkinchisini ko'ramiz va bunda mana o'zini ruhiyatini ichiga mandiqa qilib sop qo'yadi. Mani ichida yashaysan deydi. Yo'q senga deydi. Bu yerga ham yo'l yo'q deydi. Bu yerga ham yo'l yo'q deydi. Faqat mendan ovqat yeysan deydi. Mana meni fikrimdan ovqat yeysan deydi. Mana bu katta odam fikri. Mashdan ovqat yeysan deydi. Mana bola. Nafas ololmaydi. Bu yerga chiqib nafas olay desa qo'ymaydi. Bu yerga chiqib nafas olay desa qo'ymaydi. Bu qamoq. Nimani qamog'i? Agressiya qamog'i. Kaltak qamog'i. Mani yaxshilab yozib olinglar, xo'p? Kim bolasini ursa, mashinaga jo'natib yuborasiz. Xo'p? Butun respublikaga mayli jo'natinglar shu. Tushunsin odamlar, bolani urish nima deganini. Ertaga nima oqibatlarga olib kelishini tushunsin odamlar. Oyog'iga yozib qo'yadi. O'ch oladi. Qanaqa qilib o'ch oladi? Dars qilmasdan o'choladi. O'qishga kira olmasdan ota-ona aytadi, o'qishga kira olmaysanmi?
kırmasayın gabdelin çıkarımı. Şu payt uçu uşap duradı, şu payt okuşge kırmaydı da. Otonasıyam sal tayzıqı uçuraşı kerek. Bu ahar, nama en fakat otona zor bulur adım. Burkunmaz burkun buyam zorovalligini korsetadı. Kanak kıl. Okuşge kırmaydı. Ortaqları bilen suge borup çöp gitmakçı bolup otonasını korkutadı. Ken nama deyden o internet kafelerde kop ketadı. Otasını, moşinasını yürgüzü aradı. Bu hamas agresiyadan, pasif agresiya bunu hamas. Az kurup koyayım, ne isteyken sizler, çıkıp git bu modeli. Oho, 56'da adam bulmuş. Assalamu alaikum. Hop, en ikincisini. Dilorum opa, assalamu alaikum, Umid opa. Yaxshi mı? Tushunyapsizlarmi? Tushunyapsizlarmi? Oho, hammalari qo'lini ma'amdo qilishyapti. Hayrat, juda tanimaganlarim ham bor. Tushundik-a? Agressiyani tushundik. Endi qaranglar. Ko'ryapsizlarmi? Endi ikkinchi tip nimani? İkinci tip vaspitaniyani. Endi mana buni qaranglar. Ben böyle. Kurdiler böyle, kurdiler mi? Kutta mı? Ha? Kutta mı böyle? Şimdi ben bunu atrafı dağı adamcılar kareyle. Atrafı dağı adamcılar kanakı. Oğuzların, brontların, çıkarsaların yanmalı. Atrofidagi odamchalar kichkina. Bu degani, hoy bolam, mehrim seniki, jonim seniki, senga butun mehrimni beraman, jonimni beraman degan tarbiya emas. Giperapioka. Giperapiokada agressiya bormi? Giperapioka degan agressiya bor. Bu haqida keyin gaplashamiz. Ve üçüncü kıl terbiyeni hazır korsettim mi? Üçüncü kıl terbiye de kareli. Mene ota ne? Kötür oğa. Kötür oğa. Onu aldı da bolası kareli. Sal kişkinler oğa. Sen değil mi? Yani sen bende, men bende. Lekin men senga naqa qiladigan ota-ona bo'lib qo'llab-quvvatlaydigan seni yaxshi taraflaringga o'rgatadigan man degan tarbiya mana mana shu tarbiya to'g'ri. Mana bu tarbiya noto'g'ri tarbiya, bu sadizm tarbiyasi. Mana bu tarbiya sadizm tarbiyasi. Ya'ni Men hukumdorman. Sen mening mulkimsan tarbiyasi. Seni ister xohishing men uchun nol. Sen nimani bilib qo'yibsan ki tanlar ekansan. Mana sadizm tarbiyasi. Behi bo'lsa shaftoli bo'l deydi, shaftoli bo'lsa desa kaktus bo'l deydi. Qanaqa qilib shaftoli kaktus bo'l. Va mana bu tarbiya o'zi bolam deb yashar edim. Hayotda bolamdan boshqa hech narsa yo'q. Mana. Ham giperapioka. Psixologlar tushunyapsizlar-a giperapioka nimaligi? Mana shu giperapioka. Va to'g'ri tarbiya. Mana bu to'g'ri tarbiya. Ravni, faqat seni aqling hali ko'p narsa yetmaydi, aql berib turadi. Seni tajribang hali ko'p narsaga yetmaydi, tajriba o'rgatib turaman. Tushunyapsizmi? Birinchisida. Ota-ona bolani mamnaqa qilib o'zini ichiga olib kirib oladi. Agressiyasini ichiga, mulkimsan deydi. Mulkim. Sen mani aytganim qilasan, mani hissiyotimni his qilasan, mani
udivlitvariyat qilish uchun hayotda hayotingni menga baxsh qilasan. Xo'rlagan ota-ona o'zini xo'rlaydigan bola tarbiyalaydi. Tushuntirdimmi? Bolasini xo'rlagan ota-ona o'zini xo'rlaydigan bola tarbiyalaydi. Agar bolasini sen mening jonimsan, tanimsan, dunyoyimsan, borlig'imsan desa, bola ha, mas'ul bo'lasan deydi. Ya'ni birinchisida nolaydigan bola paydo bo'ladi, ikkinchisida maqtanadigan bola paydo bo'ladi. Ya'ni ota-onasiga maqtanadi. Nima? Bugun menga mashina berasiz. Olib berasiz. Bilmayman. Kecha o'yinchoq olib beruvdingiz, bugun katta mashina olib berasiz. Mana shu giperapiya yo'q. Nima qilish kerak? Bolani maqtash kerakmi? Yoki bolani hozir mana ko'rib qo'ying, kimlar borligini. Hozir 1 minut. Hozir. Assalomu alaykum, Zulfiya opa. Aha. Xo'p. Hop. Mani shogirdlarim hammasi shu yerda ekan. Rahmat. Rahmat. Ya'ni passiv agressiyani davolash uchun nima qilish kerak? Ya'ni ota-ona keladi, hamma qilg'ilikni qilib bo'lgan. Bolam o'g'irlayapti. Bolam ustozga yolg'on gapiryapti. Bolam ko'chirmakashlik qilyapti. Bolam maqsadi yo'q. Düşman o'yna bo'ldingiz, endi biz nima qilishimiz kerak? Ota, ona bilan bola düşman o'yinini o'ynashni boshlashdi. Biz nima qilishimiz kerak? Biz ota-onaga, "O, düşman bo'lmagin" desek, bosh ishimga chiqib olsinmi deydi. Ya'ni ota, ona va bola kommunikatsiyasi ularni to'g'ri munosabat qilishdan boshlanadi. Bitta psixolog hech narsa qilib bera olmaydi agar ota-ona bola bilan to'g'ri kommunikatsiyaga kirishmasa. Ya'ni taxtni, taxtiravonni to'g'ri taqsimlaymiz. Passiv agressiya ko'rinishlari. Kasallik bilan ota-onasini yengish biladi, kasal bo'lsa ota-onasi jim qo'yadi. Ko'p kasal bo'ladi bunaqa bolalar. Bunaqa bolalar o'sha ish qilmaslik uchun dars qilmaydi. Qo'y ish qilmay qo'ya qolgin, dars qilgin deb yalinadi ota-ona. Bunaqa ota-onalar, bunaqa bolalar o'sha sadizmda, ya'ni unga berilayotgan agressiyani yengish uchun ota-onani qo'rqitib qo'yadi. Kasallik bilan qo'rqitadi, pul o'g'irlab qo'rqitadi, yomon o'rtoq tanlab qo'rqitadi, sevib ham qo'rqitadi. 12-14 yoshda hali ko'rasiz, sevib ham qo'rqitadi. Nimaga? Qo'rqitish o'yinini o'ynadingiz-ku. Passiv agressiya paydo bo'ldi-ku. Endi qisqasi xullasi bizga vaqtimiz kam qopti. Nima qilish kerak? Avvalo bola bilan juda ko'p o'qituvchilar aytadiki, bolangizga maqtang. Maqtanchoq tarbiyalaysizmi keyin? Menga iPhone 15-chi sinov bering degan. Bir xil ota-onalar aytadiki, bolani deydi, qattiqqo'l bo'lish kerak deydi. Bu qamoqqa tayyorlaysizmi? Qattiqqo'llik degani qamoq degan. Ya'ni jazo degan. Nima qilish kerak? Bolaga amal qilishni o'rgatish kerak. Bu darsni bajarishing uchun senga qanaqa nimalar yordam berdi? Bu vazifani eplashing uchun o'zingdan qanaqa kuch topding? Ya'ni bolani tushunish uchun boladagi iqtidorni, imkoniyatni tahlil qilib berishni o'rgatishimiz kerak. Shunda u maqtanchoq ham emas, nolaydigan ham emas. Amal qiladigan bola bo'ladi. Ya'ni oldiga maqsad qo'yadigan bola bo'ladi. Birinchisida o'sha aktiv agressiya, ya'ni bolasini urib tashlaydigan bola ota-onasini maqsadi uchun yashaydi.
ikincisi de ota-ona bolani maqsadi uchun yashaydi. Bola u ko'rsatadiganini ko'rsatmasa ham qiynashib boshlaydi. Faqatgina ota-ona bilan katta kichkina, mana katta odam, kichkinaroq odam. Mana. Lekin ular teng, banda teng. Ya'ni bunda imkoniyat ko'p, bunda imkoniyat kam, bunda aql ko'p, bunda aql kam. Va katta aql kichkina aqlga o'rgatib o'zining tajribasidan, o'zining hayotdagi bilimlaridan kelib chiqib, bolaga tahlil va tafakkur qilishni o'rgatadigan tarbiyani otini to'g'ri tarbiya deymiz. Vaqtimiz kam qoldi, 3 ta savolga javob beraman. Kimda savol bor? Chatga kiramiz. Xo'p. Iroda, hayotda ko'p voqealarni guvohi bo'lyapmiz, lekin ko'pincha siz aytvasiz-ku, bolani xo'rlasa ham bola katta bo'lganda uni xo'rlaydi deb, menimcha ko'pincha buni aksi bo'ladi. Bolaga hozir ko'p mehr berilyapti, haddan ziyod, lekin bola hamma har doim menga shunaqa munosabatda bo'ladi deb o'ylaveradi. Ota-onasidan pasti mehr ko'rmagan bolalar onasiga mehribon bo'lishadi. Sizda iroda aralash quralash qo'yardingiz gapni sababiki bu yerda ota-ona deb boshladingizda keyin onasidan pasti mehr ko'rmagan munosabat deyapsiz. Ya'ni men strukturani aytdim hozircha. Struktura, ya'ni to'g'ri va noto'g'rini ikki xili, ikki xil noto'g'ri va bitta to'g'rini tushuntirib berdim. Endi bolani ota-ona xo'rlasa katta bo'lganda ota-onasini hajga olib bormaydi degani emas. Ota-onasiga uy olib bermaydi degani emas. Ota-onasini kintirmaydi degani emas. Kintiradi ham, hajga ham olib borishi mumkin. Lekin qo'rqitib berish. Ishchi xonasida qo'rqitadi, ishdan bo'shab yoki ishdan noto'g'ri ishlarga qo'l qo'yib yoki bir narsa qilib. Tushunyapsizmi? Ya'ni hayotda ko'p muammolarga duch keladi demoqchiman. Ota-onaga o'sha 40 yoshda ham o'chib beradi emas. U o'sha narsaga tayyorlandi. Tamal toshi shunaqa qo'yildi demoqchiman. Xo'p, keyingi savol. Xo'p, meni farzandim 9 yoshga kiradi. O'qituvchilarim menga aytadi, bolangizning aqli hamma narsaga yetadi, lekin darsini qilmaydi. Talab qilsak, boshim og'riyapti deb, mana shu holatda passiv agressiya bor. Bizga murojaat qiling, bitta men psixolog shogirdlarim bor. Telefonim, raqamim yoki psixolog Zemin Shahmedova botiga yozsangiz, biz sizga yordam beramiz. Shu muammoga tushgan ota-onaga murojaat qilsa nima maslahat berishimiz kerak? Aniq treninglar bormi? Albatta aniq treninglar bor. Bu haqda ota-ona va bola treningi degan trening bor. Biz mana shogirdlarimda bu trening bor. Birinchidan ota-ona o'sha nima deydi, hayotda noto'g'ri qilgan ishlarini qandaydir qilib bir tan oladi. Bola o'sha narsani eslaydi va ularning orasida kelishuv paydo bo'ladi. Ya'ni kechirish, kechirilish degan kelishuv paydo bo'ladi. Mana shu trening bor. Bizda og'ir trening nima deydi? Ba'zan 2 ta ota-ona bilan ishlanadi, ba'zan 1 ta ota-ona bilan ishlanadi. Shunaqa treninglar, shunaqa nimalar bor? Nima deydi? Metodikalar bor. Uzoq muddat ishlanadigan metodikalar, ya'ni uyga vazifa beriladi, rasm chizish beriladi, bir-biri bilan muloqot beriladi. No, bizada ota-onalar hali mag'ziga yetib bormaganki, agressor qanaqa bola tarbiyalashini mag'ziga yetib bormaganki, shuning uchun ota-onalar ham bolalar ham nima deydi? Как попало tarbiyalanyapti-da. Kim mana hozir yozibdilar-u haligi xo'rlansa u bo'ladi deysiz, bu bo'ladi deysiz. Biz nimani aytamiz? Biz tafakkurni aytamiz. Ya'ni tahlil qilib sizga tushuntirib beramiz va shuncha yillardan beri psixologlik qilyapmiz. O'shani yechganimizdan keyin bola yaxshi bo'ladi. O'qib ketadi, ishimizga javob beramiz.
bolani o'qib ketishiga agar ota-ona konsepsiya bilan ishlash kerak. Xo'p, yana qanaqa savol? Hozir savol ko'ramiz. Nogiron bolasi bor ota-ona uchun nima tavsiya berasiz? Albatta, nogiron farzandni katta qilish o'zi emas, men bunaqa ota-onalar ko'rganman. Ularda o'sha emotsional vigorayniya deydi, ya'ni kuyish, emotsional kuyish nima deydi? Shunday kuyib, kuyga ham yo'qib ketadi-da, shuncha darajada ko'p kuyik bo'ladi ularda. Alohida ishlash kerak ular bilan ham. Farzandini qancha katta bo'lgan sari o'sha kuyishlar ko'payadi, shuning uchun albatta, biz tayyormiz ishlashga. Internetdan aloqa qilsa bo'ladimi? Chunki men AQShdaman, Oydinoy. Albatta. Biz telefonimizni qoldiramiz. Nimamizda bor? 999-22-89-90 nomer. AQShdan murojaat qilayotgan bo'lsangiz, nima deydi? Alohida siz bilan qanaqa muammolar bo'lsa, ishlashga vaqt topamiz. Men shogirdlarim bor, o'zim ishlamasam shogirdlarim ishlaydi. Shunday muammoga uchragan ota-ona murojaat qilsa nima maslahat berish kerak? Aniq trening bormi? Bu aytilgandi, bor. Endi yana bitta savol. Hozir podrasskoviy yoshdagi, aynan 12 yoshdagi o'g'il bola bilan qanday munosabat o'rnatgan yaxshi. Xarakter juda tez o'rganuvchan bo'lib qolgan. Albatta, o'smirlik yoshida katta o'zgarishlar paydo bo'ladi. Ya'ni qizlarda estrogen gormoni, yigitlarda testosteron gormoni paydo bo'lib regulyar emas. Bir kun katta doza, bir kun kichkina doza. Shuning uchun bir kun chochini ana tuflab chiroyli qilishni xohlaydi. Ertasi kuni pomada, oysini pomadasini o'g'irlab nima qilishni xohlaydi. Bu normal. Bu norma. Bu betda 14-15 yoshida psixoseksual sevgi paydo bo'ladi. Ya'ni bir sevib, sevilib ko'radi. Bu do'stona deydi, xat yozib ko'radi, sovg'a olib berib ko'radi. Bu normal. Bu yerda birlamchi va ikkilamchi jinsiy a'zolar o'sishi boshlaydi. Qizlarda bachada, yigitlarda o'sha tug'ruq va tug'ishga mas'ul bo'lgan organlar o'sishi boshlaydi. Passiv agressiya va aktiv agressiya haqida bu birinchi mavzu. Birinchi mavzu, ya'ni buni testlari bor, testlarini tayyorlab ota-onalarga testlarini sizda oilangizdagi agressiya darajalari, bolani jarohat psixologik va nima deydi, ruhiyatini jarohatlanganlik darajalarini aniqlaydigan testlar bor. O'sha testlarni biz berishimiz mumkin. Shunga qarab bizga murojaat qilsalaring bo'ladi. Endi faqatgina bu вступительный, ya'ni birinchi dars. Bugun mendan nima oldinglar? Chatga kiramiz. Nima oldinglar? Qo'l ko'tarib gapiramiz. Kim gapirmoqchi? Admin, ruxsat bering. Men auditoriya bilan gaplashmasam, nima deydi? Qanday quruq bo'lib qoladi menga? Sevinch? Feruza, rahmat, Shahzod. Ustoz, endi yondi mikrofon. Nima deysan? Endi mikrofon yondi deyman. Nima olding? Passiv agressiyadan qo'rqish kerak. Aktividan qo'rqish kerak. U ayanchli dastur. Hozir o'ylayapman-da.
hammasini tasavvur qilib siz aytganlaringiz shunaqa odamlar ko'rganman, shunaqa tarbiyalaganlarni ko'rganman. O'sha yerda bolada qanchalik qiyin bo'lganini tasavvur qilib qolasiz. Ko'p narsa o'rgatdingiz. Madina Isroilova. Nima olding? А? Что ты взяла? Я все поняла, мне все нравится, как всегда. Здорово, Пэ. Что, что, что вам было доступно? Нема ёхты, нема ёхмады? Ханака савол пайда болды? Микрофоном ёхылды ма? Да, да, да. Слышите меня, да? Да. Ну, ман саль кечерок уляндым ку. В общем-то, это... Болланы тарбиясы хаққыды гапырген изде ешті пана кудым. В общем-то, маге хама насы чунарлы элбатта. Вот, ну... Хотелось бы, конечно, башыдан ешті мовчу едам. Kimda qizlar yozvolgan bo'lsalaring, Dilorom opa kontaktlariga jo'natvoringlar, ani zanova может посмотреть deng. Xo'p. Sevinch Dilorom opaga jo'natib yuborasiz. Xo'p, Umida opa, siz nima oldingiz? O'zimni bolalarimni tarbiyalayotganimda yosh edim juda ham. Hozir endi qizimni nevaralarimni tarbiya qilayotganiga mana ko'rmayman. Aynan siz aytayotgan gaplar gipertrofiyaga bor bizda. Bizada keyin sen mening mulkim degan narsa bor bizada. Birinchi farzandiga, kichkina farzandiga gipertrofiya. Shuni hozir tushuntiraman va o'sha nevaralarimga chiroyli tarbiya qilishga harakat qilamiz. Rahmat. Rahnoza qo'l ko'tardingiz, Kenjayeva. Gapirishingiz mumkin. Oching faqat anaqani, nimani? Mikrofoningizni oching. Pastda chap tarafda bosasiz. Aha, aytaveringiz. Ovozingiz eshitilmayapti, balandroq. Eshitilmayapti. Eshitilmadi. Assalomu alaykum, manga bo'lsa maylimi? Manga maylimi? Gapiring, kimsiz? Assalomu alaykum, ustoz, yaxshi. Rahmat, rahmat. Shahzoda Abdullayev. Rahmat, ustoz, bergan darsingizdan avvalom bor. Shu narsani o'ylab qoldimki, mana shu hozir o'tayotgan darsingizdan men o'ylayman, ko'pchilikni hozir fikridan, xayoldan shu narsa o'tdi. Avvalom bor, odam o'zini tarbiyasini o'ylar ekanda, bir tarixiga nazar solar ekan, ya'ni mani tarbiyam qanaqa ekan degan fikr menda bo'ldi. Ya'ni o'zimni tarbiyamni bilib oldim, o'zi qanaqa darajada tarbiyalangan ekanman. O'zimdan keyin hozir oilada da. Da, gipertrofiya. To'g'ri topdingiz, ustoz. Shu narsani bilib oldim, lekin agressiyani men bir xil deb o'ylardim. Hozir siz agressiyani ikki xil darajada ochib berdingiz, ya'ni passiv aktivga. Men bilardim aktivni har xil ko'rinishlar borligini, lekin passiv va aktiv ekanligini endi bilib oldim sizdan. Rahmat siz uchun, ustoz, darsingiz uchun. Men hozir birinchi kun sizning darsingizga kiryapman. Gruppaga ko'rib qoldim, ssilkani сразу kirdim. Qayerdansiz? Psixologmisiz? Qayerdansiz? Da, psixolog, ustoz. Buxorodan. Baratni shogirdlari. Baratni. Buxoro davlat. Buxoro davlat universiteti. Bilasizmi, passiv agressiya, anu chimchilab oladigan gaplar bo'ladi-ku. Salom berganda salom alaykum deydi-ku. Anaqa qaynas chiqqanda ko'rmaslik bo'lib qoladi-yu. Ash passiv agressiya. Qo'g'ini uyib yuraveradi-ku. Ash passiv agressiya. Kul bersa omasidan ko'rmaslik oladi-yu, bermaying deb kinjanja qiladi-yu. Ash passiv agressiya. Passiv agressiya o'zini yeydi. O'zini. Endi bitta leksiyada buni oxirigacha tushuntirib berish qiyin. His qildirdim.
bu sefer ben his kıldırdım. Yine kim yapırmak için? Bence şahsat maktab bu işler ciddi yoktu. Kimde var yine? Zarina, yapırmak için misiniz? Tanıştırayım. Assalamu alaikum. Hayırdansız, kimsiz? Farg'onadan. Sizi ancadan beri kuzatib boryapman. Menga vahimadagi nimalaringiz ham o'rgatganingiz uje eshityapman. Darslarda ancha uje chuqurlashib ketdim. Bugungi bergan bola tarbiyasiga nima desam bo'ladi, juda ham ko'p ma'lumot oldim. O'zimga katta xulosa chiqardim. Keyin o'zimdagi bo'lgan tarbiya. Rahmat. Kim gapirmoqchi? Ben hamalarını görmeyeyim, ben cüda kubusuna. Şahnaz, sen yapırdın ki, ağzın yeştirilmedi. Kim yapırmak için? Azam Zahidov yapırmak için. Fakat mikrofonunuz yok. Assalamu alaikum. Rahmet ders için. Aleyküm assalam. Bolanı, uzunu namayan kılışı da kanaka nakabeş gerek, terbiye değil mi? Ko'pincha zakriti bo'lib qoladi. Bola biladi hamma narsani, lekin hech ochkisi kelmaydi. Mana. Mana shunda ochiladi. Mamunda nima qiladi? Mamunda yo'q narsani ko'rsatadi. Yo'q narsani ko'rsatadi. Giperaktiv yo'qadi, yo'q narsani bo'rttirib ko'rsatadi. Maqtanchoq bo'ladi bu bolalar. Keyinchalik ham faqat iPhone 15 chiqaman deydi. Ben bollar nima bo'ladi aytdingmi? Hatta bo'lsa ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Qiynalib qolmadingizmi? Oila hali bermay qolmadimi? Ani to'yda kichkina qilsangiz ham bo'laveradi. Nimani? Ovqat yarim qilsa bersangiz ham bo'laveradi mana mana. Men osonroq tushuntirishga harakat qildim. Juda oson. Ya'ni siz qiymating bolangizning fikrini uni dunyo qarashini boshqalarga nisbatan gapirayotgan gaplarini so'rab, unga tahlil qilishni o'rgatishingiz unda ochiladi bola. Agar agressiya bersangiz nima qiladi? Yopiladi. Maqtov bersangiz nima qiladi? Yo'q narsani o'ziga qo'yib olib, baribir so'ramaydi. Baribir men aytganim bo'ladi deish boshlaydi. Hop, yana kim gapirmoqchi? Muniraxon, men sizni tanimadim, tanishni xohlayman. Mikrofonni ochasiz? Assalomu alaykum. Mikrofon. Munira. Eshitilyaptimi? Ovozim assalomu alaykum. Endi eshitildim. Assalomu alaykum. Nima oldingiz mendan bugun? Men kech kirdim, uzr, rosa afsuslandim, kechroq kirdim. Endi qanaqa bilsam bo'larkin deb o'tiribman. Lekin administratorimiz buni YouTube'ga qo'yasizmi admin? Chatdan yozib yuboring, qayerga qo'yasiz. Administratorimiz bu video tasvirni yoki nimaga YouTube'ga yoki sizga jo'natadi, murojaat qilinglar. Amazon qo'llarida ochgan bu ishni boshlaganingizga sizga omad tilayman. Katta rahmat demoqchiman. Juda ham xursand bo'ldim. O'zimga kerakli bilimlarni olayotgandan sizdan minnatdorman. Meni kitoblarimiz sotib olinglar. Mahmoqchi endi ichib qotdi. Hamma kitobni sotib olmoqchi edim. Qanaqa sotib olishni bilolmayapman. 2-3 kun telefon qildim. Hozir bo'lsam hammasini sotib olardim. Karantinda o'qiyman deb niyat qildim. Nashriyotni nomerini beramiz. Nashriyotni O'zbekiston hamma joyiga jo'natishga imkoniyatimiz bor deb aytishdi. Nashriyot nomerini beramiz. Bo'ldi, rahmat. Xo'p, keyingi mavzudan nimani eshitishni xohlaysizlar mendan? G'azabni o'sha passiv agressiyaga uchragan bola, uydan qochib ketuvchi, yolg'on gapiruvchi, ota-onasini quyushqondan chiqaruvchi, xafa qilishdi ota-onasini va unga ta'zik o'tkazadiganlarni xafa qilishni, ularni quyushqondan qo'yishni, ularni izza qilishni bilib bilmay qiladigan bolalar bilan qanday ishlashni davom ettiramizmi yo boshqa mavzuga o'tamizmi? Davom ettirganimiz uncha foydasi yo'q, chunki baribir psixologlar ishlash kerak.
Sarvinoz nima deysan? Assalomu alaykum Zebun opa, yaxshimisiz? Rahmat. Mavzu zo'r bo'ldi. Rahmat kattakon sizga. Maza qildim. Va kitoblarni mana tavsiya qilaman Zebun opani. Ayniqsa agar kichkina bolalar bilan bo'lsa, kichkina bolalardagi katta qo'rquvlar yoki bo'lmasam, bola tarbiyasi psixolog maslahati va tarbiyasi tarbiyasi ham zo'r kitob. Tavsiya qilaman, o'qib chiqinglar, juda ham zo'r. Boshqa mavzuga o'tinglar demoqchi edim mana. Qaysi mavzu? Qaysi mavzu so'raysizlar? Demak, men ochiq qoldiraman. Shahzod bek aytayaptilar, mavzuni yaxshi ochib berdingizlar. Men o'ylayman, boshqa mavzuni ochib bersangiz yaxshi bo'lardi. Endi psixologlar bor-ku, tez tushunib olishadi-da. Ularga oson, tez mavzuga tushunib oladi. Lekin passiv agressiyani yechish yo'llari o'ta ham qiyin. Bu oilani sistemasi. Qanaqa? Sadizm, mazoxizm sistemasi. Sadizm haligi tazyiq o'tkazuvchi hukmdor unga mundoq qilib turadi. Bolalar ko'rganmisizlar qanaqa? Ha? Mundoq qilib turadi, qo'rqib turadi. O'zi qo'rqqanday ko'rsatsa, lekin shat otasi ketdimi, shunaqa ish qiladi, otasi yo'qligida. Ya'ni sadist yo'qligida qilib oladi u ishlar. Bu juda qiyin mavzu. Ya'ni bu bolalar bilan, bu oila bilan ishlash oson emas o'zi aslida. Shuning uchun keyingi mavzu qanaqa bo'lishini hurmatli meni tinglagan auditoriyadan so'rayman. Balkim 2-3 kunda qilarmiz, vaqtimizga qaraymiz. Sizlarni takliflaringizga qarab, er-xotin nima urushib qoladi, shuni qilsam ekan. Yoki ne sevib qolishadi, o'sha treningni qilaveraymikan. Nimaga inson sevib qoladi degan kitob yozganman, xohlasalaring, shu mavzuda ozgina sizlarga naqa berdim, tushuncha berib o'tdim. Yozib olasizlar. Rahmat. Hech qaysilari ketkisi kelmaydi, men ham ketgim kelmayapti, lekin vaqtimiz tugadi, xo'p? Xayr. Hammaga rahmat.